Assalomu alaykum. Bugun 22 may, yakshanba. Odatdagidek soliq vaqti orqali sohada ro'y bergan yangiliklar bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Respublikasi shaffoflik va soliq maqsadlarida ma'lumot almashish bo'yicha global forumga a'zo bo'ldi. Global forumga a'zolik O'zbekistonga soliq maqsadlarida avtomatik tarzda ma'lumot almashishga imkon berib, noqonuniy moliyaviy oqimlarga qarshi kurashishda yangi bosqichga o'tish uchun sharoit yaratadi. Bu o'z navbatida mahalliy va chet el korxonalari uchun teng biznes sharoitini yaratish uchun asos sifatida baholanadi. Kavrak yetishtiruvchi tadbirkorlik subyektlariga imtiyozlar berildi. 1-maydan boshlab 3 yil davomida kavrak yetishtirishdan olgan daromadlari joriy hisobot davri yakunlari bo'yicha jami daromadning kamida 80% ni tashkil etadigan tadbirkorlik subyektlaridan olinadigan foyda solig'i, mol mulk va yer solig'i hamda suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq stavkalari 50% miqdorida qo'llaniladi. Yana bir imtiyoz. Ipakchilik korxonalarini mol-mulk va yer solig'idan ozod etish imtiyozi 2026 yilga qadar uzaytiriladi. Mazkur imtiyoz 2023 yil 1 yanvargacha taqdim etilgan edi. Shuningdek, qorako'lchilik mahsulotlari ishlab chiqaruvchilar uchun yer solig'i stavkasini 2018 yilda belgilangan miqdorda saqlab qolish muddati ham 2026 yil 1 yanvargacha uzaytiriladi. Davom etamiz. Joriy yilning fevral oyidan onlayn nazorat kassa texnikalaridan qabul qilingan chek ma'lumotlari asosida aylanma va qo'shilgan qiymat solig'i hisobotlaridagi imtiyoz ma'lumotlarini avtomatik shakllantirish mexanizmi joriy qilindi. Shuningdek, soliq hisobotlarida tahrirlangan chek ma'lumotlari har 24 soat yangilanib kelinmoqda. Ushbu jarayonlarni tezlashtirish maqsadida tahrirlangan chek ma'lumotlarini hisobotda yangilash uchun soliq to'lovchining shaxsiy kabinetida imkoniyat yaratildi. Qanday cheklarga keshbek qaytarilmaydi? Bular: chek berilganiga 10 kundan ortiq vaqt o'tgan bo'lsa, avval ro'yxatdan o'tkazilgan yoki sotib olingan tovarlar qiymatining bir qismi qaytarilgan cheklar bo'lsa, avtomobil, havo va temir yo'l chiptalarini sotib olish natijasida olingan, shuningdek, aloqa va kommunal xizmatlar uchun amalga oshirilgan to'lov cheklari uchun hamda shubhali xaridorlar reyestriga kiritilgan jismoniy shaxslar cheklari uchun keshbek to'lanmaydi. Soliq mobil ilovasi orqali o'zingizni band qilgan shaxs sifatida tez va oson ro'yxatdan o'tish mumkin. Ilova orqali ro'yxatdan o'tish bo'yicha video qo'llanma tayyorlanib, Davlat soliq qo'mitasining rasmiy sahifalariga joylashtirildi. Va bizdagi so'nggi xabar. Ma'lumki, soliq to'lovchilar Soliq kodeksining 393 moddasida ko'rsatilgan daromadlar bo'yicha jami yillik daromadlar to'g'risidagi deklaratsiyani 1 apreldan kechiktirmay taqdim etadi. Deklaratsiya ma'lumotlariga ko'ra, hisoblab chiqarilgan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i summasini esa joriy yilning 1 iyunidan kechiktirmay to'lashi lozim. Siz o'tib borayotgan haftada soliq sohasida ro'y bergan yangiliklar bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Dam olish kuningiz mazmunli o'tsin.